8 soatdan beri просто pasportimizni olib ushlab o'tirishibdi. Sababi o'zbek bo'lganimiz uchun. Mana shuncha akalar, mana Samarqanddan uchdik, to'g'rimi? 8 soatdan beri pasportimizni olib qo'yganlar Abu Dabida, hech qanaqa savol javob yo'q, hech qanaqa sabab yo'q. Mana o'tiribdilar. Agar shu yerda Yevropani yo Amerikani fuqarolari bo'lganda, ularni posollari menimcha boshqacha gaplashgan bo'lardi. Bizanikilar esa просто telefonni ko'tarmaydi. Bizlar nima qilaylik mana? Shuncha xalq 8 soatdan beri sarson, sargardon o'tiribdi. Na pasportimizni beryapti, na jo'natyapti. Mana hech narsa yeganlari yo'q, hech narsa ichganlari yo'q. Hayronman, kim Ham yo'q, yeyishga, borishga joy ham yerlarda o'tiribdi mana. Bermayapti, положение nima? Да, sabab yo'q, hech narsa gapirgisi kelmayapti. Nima problema desak, o'zbek problem. Tamom, bitta gap topib olgan, o'zbek problem. Qanaqa problema? Aybimiz o'zbek bo'lganimizmi? Bu xatti harakat не только bizani, butun O'zbekistonga bo'lgan hurmatsizlik deb tushundik manimcha hammamiz, to'g'rimi? O'zini samolyotda uchdik. Раз davlatga qo'ymay ekaning, nimaga uchirding, nimaga olib kelding bu yergacha? Kecha va undan oldin kuni ham kelgan odamlar bor, o'zbeklar bor. Посольство, telefonni ko'taringlar.